Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadilar: "Xoyrukum man ta'allamal Qur'ana va 'allama." Sizlarning ichingizda mo'minlar ichida eng yaxshi kishilari bu Qur'onni avval o'zi o'rganib, keyin boshqalarga o'rgatgan kishilar deydi. Siz bilan biz mana shu payg'ambarlarning qissalarini o'rganishlik asnosida Qur'onni o'rganyapmiz, birodarlar. Qur'onni 3 qismga bo'linadigan bo'lsa, ana shu bir qismi, 3dan 1 qismi payg'ambarlarning tarixi bilan to'lgan Qur'on. Ya'ni siz bilan biz mana shu o'tgan bir qancha muddat ichida Odam alayhisalomdan tortib to bugungi Iso alayhisalom qissasigacha bo'lgan qissalarni o'rgandik. Ya'ni Qur'onda 3dan 1 ma'lumotidan bir xabardor bo'ldik desak xato qilgan bo'lmaymiz. Alloh subhanahu va taolo bu ne'matini o'zini yaxshi ko'rgan bandalarga beradi. Ne'mat bu Alloh taolo tomonidan beriladigan jamiki narsalar deyiladigan bo'lsa, bu ne'matning turlari ko'p. Sog'lik, tinchlik, davlat, amal va hokazolar. Lekin shubha yo'qki, bir ne'mat bor, bu ne'mat hech qaysi ne'matlar unga barobar bo'la olmaydi. Bu iymon degan ne'mat. Chunki agar bu ne'matlarni insonlarga haloyiqqa Alloh taolo sochib qo'yganligiga bir e'tibor beradigan bo'lsak, bu dunyo degan ne'mat, amal degan, obro' shuhrat degan ne'matni Alloh taolo kofir bandasiga ham beryapti, mo'min bandasiga ham beryapti. Lekin faqat iymon degan ne'matini o'zi xohlagan, o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga in'om etyapti. Alloh taolo ana shu iymonli bandalardan qilganligi o'ziga hamd sanolar bo'lgan bo'lsin. O'tgan suhbatimizda siz bilan Uzayr, Zakariya va Yahyo alayhissalomning qissasini gaplashgan bo'ldik. Va xulosalarimiz shulardan iborat bo'ldiki, Uzayr alayhissalomni Alloh taolo xarob bo'lib, hech kim yashamay qo'ygan, odam tark qilgan qishloqqa payg'ambar qilib yuborganida, anna yuhihillahu hadihi ba'da mawtiha. Alloh bu qishloqni vayron bo'lib ketgandan keyin qanday tiriltirar ekan meni tiriklik davrimda deb bir so'roq ma'nosida bir so'zni gapirganda Alloh taolo u kishini 100 yilga vafot ettirdi. Eshagining ustida yuklari va taomlari turgan holatda devorga suyangan holda uxladida 100 yilga Alloh taolo kishini jonini oldi. Va uyg'ongan paytda farishta kelib so'radiki, "Kam labit? Qancha uxladingiz?" deganda, "Bir kun yo 1,5 kun uxlagandirman" dedi. Yo'q, 100 yil uxladingiz dedi. Oldingizdagi taomingizga qarang dedi. Taomi aynimagan edi, sasimagan edi. Lekin eshagi yonida yukini ushlab turgan eshagi o'lib, chirib, suyaklari qolgan edi. Va Uzayr alayhisalomga Alloh taolo o'zining qudratini zohir qilib, qarab turgan holatida eshakni suyaklari bir-biriga yopishdi, ustiga poylar o'sdi, teri qoplandi va ko'zini oldida butun bir eshak qayta tirilgandan keyin Alloh taolo subhanalloh. Alloh taoloning qudrati o'zini mana shu Uzayr alayhisalomga zohir qildi. Mana Zakariya va Yahyo alayhissalomlar qissasiga o'tadigan bo'lsak, mana ikkita ulug' payg'ambar o'zini zamonasida qatl qilindi, shahid qilindi. Yahyo alayhissalom mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, odam bolasi borki bir xato ish qilgan yoki bir xato ish qilishlikni qasd qilgan, niyat qilgan. Faqat Yahyo xato qilmagan dedi. Alloh taolo Zakariya alayhissalomga ana shu farzand berishligini vahiy qilib, uni ismi Yahyo bo'lishligini aytdi. Lam najal min qablu samiyya. Biz bu ismda hali hech kimga bermagan edi, ya'ni adashib bo'lmagan edi. Yahyo degan ismni Alloh taolo qo'yib berdi Zakariya alayhissalomning o'g'liga. Ana shu xato qilmagan, ma'siyatdan uzoq bo'lgan shunday bir odamni, bir fohishani, bir zoniyani mahrga kallasi olindi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, yubtalal mar'u ala qadari dinihi. Kishi diniga qarab, iymoniga qarab balolanadi. Ya'ni iymoni qancha bo'lsa, shu iymoni ko'taradigan darajada imtihon keladi. Ya'ni ana shu podshoh o'zini jiyaniga uylanishlikka, mahram bo'lgan, o'ziga uylanishi harom bo'lgan qizga uylanishlikka izn so'raganda yo'q deyishlikni uddasidan o'tdi Yahyo alayhissalom. Shuni evaziga kallasi olindi. Mana shunday insonlar, birodarlar, fohishani mahriga berilgan ekan kallasi. Yubtalal mar'u ala qadari dinihi. Bir zamonda o'zida mana 3 ta payg'ambar tirik edi. Bu Zakariya, Yahyo va Iso alayhissalomlar. Iso alayhissalom Zakariya alayhissalomdan, Yahyo alayhissalomdan 3 oylik kichkina. Ya'ni xolavatcha bo'lgan deb aytdik. Xolavatchani o'g'illari bo'lgan Yahyo va Iso alayhissalomlar. Zakariya alayhissalom qatl qilindi, daraxtning ichiga kirganda aralab tashlashdi. Yahyo alayhissalom qatl qilindi, endi 3-payg'ambar qoldi. Bu Iso alayhissalom. Bugungi suhbatimiz inshaalloh mana shu ruhulloh bo'lgan Iso alayhissalom xususida bo'ladi. Yahyo va Zakariya alayhissalomlar qatl qilingan paytlarida Iso alayhissalomning yoshi 30 da edi. Iso Masih deb nomlanadi. Masih deyishining sababi bir qancha rivoyatlar bor. Iso alayhissalomni uyi bo'lmagan, vatani bo'lmagan. Vatanda e'tibor qilinadigan maskani bo'lgan emas, yer yuzida sayohat qilib yurgan. Mana shuning uchun Masih sayohat qiluvchi deb aytilgan deyiladi bir rivoyatda. Ikkinchi rivoyatda onasi uni ana shu yog' bilan tug'ilganda mas qilib surtib qo'ygan bo'ladi, shuning uchun Masih deyiladi. Ikki xil rivoyat bor, birinchisi rojihroq. Ana shu yer yuzida vatani bo'lmaganligi uchun, qaytib boradigan, yashaydigan uyi bo'lmagani uchun Masih deb nomlangan. Iso alayhissalomning tug'ilishi ilohiy mo'jiza bilan sodir bo'ldi. Alloh taolo mana Qur'oni Karimda Maryam surasida bizga marhamat qilib aytadi: "Vazkur fil kitabi Maryam idin tabatat min ahliha makanan sharqiyya." Mana shu Qur'onda Maryamni zikr qilinglar, albatta o'zini qavmidan Sharqiy makonga uzoqlashdi, ya'ni Baytul Maqdis tomonga qarab turib qavmini tashlab chiqib ketdi. Fattahadat min dunihim hijaban. Maryam roziyallohu anha mana aytdik, kamula minar rijali kathir dedi Rasululloh. Erkaklardan juda ko'pchiligi kamolot, mukammallik darajasiga yetdi. Payg'ambarlar, anbiyolar, siddiqlar, shahidlar, sahobalar, havoriylar. Ayollardan faqat 4 tasi komila bo'ldi. Maryam binti Imron, Osiyo zavjati Fir'avn, Hadicha binti Huvaylid va Fatima binti Muhammad. Mana shu 4 ta ayolni komila deb payg'ambarimiz sanab o'tdi-da, darajasiga aytiladigan bo'lsa, bittaki eng ular ichida afzali Maryam binti Imron hisoblanadi. Maryam odamlardan o'zini to'sdi, bir hijob bilan to'sdiki, hech kim oldiga chiqmadi, odamlar ham uni oldiga kira olmas edi. Agar bir ovqatlanishlik kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Zakariya alayhissalom deylik, Maryam onani kafilligiga olgan edi, oldiga ovqatni olib kelib berardi, hijobni tashqarisiga qo'yib qo'yar edi. Shunday ibodat qilib turgan paytlarida mana farsalna ilayha ruhana deydi Alloh taolo. Biz u Maryamning huzuriga o'zimizni ruhimizni yubordik deydi. Ruh bu Jibril alayhissalom. Mana shu o'rinda nasoralar qattiq xato qilishadiki, Ruhul Qudus bu uchlikning bittasi. Ya'ni ota Xudo, bola Xudo va ruh Xudo deyshadi. Salisus salas deyshadi. Bu shirk birodarlar. Qur'onda yuzlagan oyatlarda Alloh taolo yagona ekanligi, hech qanday sherigi, o'g'li yoki ayoli yo'q ekanligini yuzlagan oyatlarda biz bilan bizga bayon qiladi. Ruhul Qudus bizda zikr qilingan islomda. Bu Jabroil alayhissalom. Maryam onaning oldiga Jabroil alayhissalom nihoyatda bir kelishgan, chiroyli, benuqson kelishgan kishi suratida kirib keldi. Ya'ni hijobning oldiga, Maryamning oldiga hech kim kirmas edi. Bu kishi birdaniga hijobning ichida paydo bo'lib qolganligidan Maryam qo'rqib ketdi-da, qolat inni a'udhu birrohmani minka in kunta taqiyya. Agar sen Allohdan qo'rqadigan bo'lsang, menga yomonlik yetkazmagin, Allohdan men panoh so'rayman deb Jabroil alayhissalomga xitob qildi. Jabroil alayhissalom qola innama ana rasulu robbiki li ahaba laki g'ulaman zakiyya. Men sizga Parvardigoringiz tomonidan yuborilgan elchiman, sizga pokiza bir o'g'ilni hadiya qilishlik uchun dedi. Ya'ni farishtaligini aytdi, sen o'g'il tug'asan pokiza deganda Maryam ona aytdiki, qolat anna yakunu li g'ulam va lam yamsasni basharun va lam akun bag'iyya. Hani erga tegmagan bo'lsam, yo bir o'zim bir bag'iy zoniya bo'lmasam, qayoqdan men o'g'il tug'aman dedi. Qolat kadalik qola kadalika qola robbuki huwa alayya hayyin va linaj'alahu ayatan lin-nas va rahmatan minna va kana amran maqdiyya. Parvardigoring shunday dedi va bu Parvardigoring uchun oddiy narsa, hech narsa emas. Tug'ilajak farzanding insonlarga bir oyat mo'jiza bo'lsin va Parvardigoring tomonidan rahmat bo'ladi va bu hukm qilingan ish. Ya'ni bu ish bo'ldi deyapti. Qanday bo'ldi? Mana hadislarda keladi, Jibril alayhissalom ana shu nafxani Maryamda jaybiga pufladi deydi. Jayb degani mana shu ko'ynakdagi ochiq joy deydi. Shu yerga pufladi va Maryam ona shu zahoti homilador bo'ldi. Ya'ni shu nafxa o'tishligi gaplashishligidan burun sodir bo'lgan edi. Jibril alayhissalom Maryamga mana shu nafxani puflab qo'ygandan keyin gapiryapti. Ya'ni Iso alayhissalomning tug'ilishiga o'zi mo'jiza bilan bo'lganligi uchun nasoralar bu Xudoning o'g'li deyishib yubordi. Bu katta ishga o'xshab ko'rindi. Otasiz farzandni dunyoga keltirishlik Alloh uchun hech narsa emas. Axir Odam alayhissalomni otasiz ham, onasiz ham dunyoga keltirib qo'yardi-yu. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Parvardigor bir ishni qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, shu ishga bo'l deydi, shu ish bo'ladi. Ya'ni odamni yaratish Isoni yaratishdan ko'ra og'irroq emasmidi? Buning bir onasi bor. Odamning onasi ham, otasi ham bo'lmagan edi-yu. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiyya. Odamlardan uzoqlashdi va Baytullahimga yetib keldi. Ana shu tug'ilgan payti yetguncha hijobda ortida turganligi uchun hech kim sezmadi homiladorligini va qornida bolasi borligini. Ana shu tug'ilgan vaqt kelganda Baytullahim tomonga qarab chiqib ketdi va qurigan xurmo daraxtini oldiga yetganda to'lg'oqni sezdi, tug'ishligi yaqin bo'lib qoldi. Mana afajahal mahadu ila jiz'in nakhla. To'lg'oq uni qurigan xurmo daraxtini tanasiga suyantirib qo'ydi. Xurmo daraxti emas, qurigan xurmoni daraxti, na baki bor, na ho'li, na so'li bor. Shu yerda tug'ib, odamlar o'rtasida sharmanda bo'lishidan qo'rqdi. Shunda qolat ya laytani mittu qabla hada kun va kuntu nasiyan mansiya. Qanday shu kungacha o'lib ketgan bo'lganimda-yu, odamlar meni esdan chiqarib olganda qanday edi? Ya'ni sharmanda bo'lishlikdan, erga tegmasdan, bola tug'ishlikdan hayo qilib, o'limni orzu qilyapti bu yerda. Mana shunday holatda nidoni eshitdi. Fanadaha min tahtiha alla tahzani va qad ja'ala robbuki tahtaki sariya. Bu nido qilgan kim? Ba'zi rivoyatlarda Iso alayhisalom tug'ilib gapirdi deyiladi, ba'zi rivoyatlarda Jibril alayhisalom gapirdi deyiladi. Bu mana shu Jibril alayhisalomning gapirganligi rojihroq hisoblanadi. Maryam onaga siz qayg'urmang, ostingizga qarang, Alloh taolo siz ostingizdan suvni oqizib qo'ydi. Ana shu qurib turgan joydan buloq oqib chiqdi birodarlar. Alloh taolo qodir azza va jalla. Va khuzzi ilayki bi jiz'in nahla tusaqit ilay alayki rutaban janiya. Mana e'tibor beringlar endi. Rizq masalasiga ozgina to'xtalib o'tamiz shu yerda. Homilador tuqqan ayolda qancha quvvati bo'lishi mumkin? Hech qanday quvvati bo'lmaydi. O'shuning uchun unga qarovchi bo'lishligi shart bo'ladi. Qurigan xurmo daraxtini ushlab silkiting deyapti. Sizga yashang yangi xurmolarda daraxt tashlab beradi deydi. Bu qurigan daraxtdan mevani tushirishiga Alloh taolo iznida. Alloh taolo xolasa, u Maryam onaga daraxtni silkitmasdan ham tushirib qo'yishlikka qodir. Lekin rizqi kelishiga sabab bo'lgan ishni qilib qo'ying deyapti. Bitta erkak kishi emas, 10 ta erkak kishi silkitsa ham tushira olmaydi xurmoni bir donasini. Agar chiqib uzmaydigan bo'lsa. Bu yerda olinadigan xulosa, rizq Alloh tomonidan yozib qo'yilgan, dod desak ham, faryod desak ham, Alloh bergandan oshiqcha ham bo'lmaydi, kam ham bo'lmaydi. O'zimiz o'tdan cho'qqa ursak ham o'sha bo'ladi, yotib olsak ham o'sha bo'ladi. Lekin islom yotib olishlikka buyurgan emas. Dengizchi dengizga to'rinib chiqib, yayib qo'yadi. Uni ishi shu. Rizqi kelishligi uchun unga bog'liq bo'lgan ish shu. To'rni yayib qo'ydi, endi nima deydi? Tavakkaltu alalloh deydi. Endi bu yoqqa kim ish? Alloh ishi. Biz ana shu Allohning ishigacha bo'lgan, bizga sabab bo'ladigan ish qilib qo'yamiz, natijasi haqida g'am qilmaslik shu tavakkul. Yotib olib, Alloh bersa yeyman, bermasa o'laman deb yotib olishlik musulmon odamning sha'ni emas. Agar Alloh taolo qodir edi, u xurmoni shunday silkitmasdan tushirib qo'yishlikka. Maryam onaga xurmo daraxtini yana qanaqa? Qurigan xurmo daraxti. Silkiting deyapti. Demak, do'koningizni oching, hunaringizni qiling, tijoratingizni qiling, sababni qilingda natija haqida g'am qilmang. Shuning uchun ba'zi birovlar, "Ha, Alloh beraveradi, hech narsa qilmasang ham" degan paytda mana shu oyatga bir quloq solib qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Homilador hech qanday kuch-quvvati bo'lmagan ayolga qurigan xurmo daraxtini silkitib qo'ying deyapti. Quloq solaylik birodarlar. Suv va taomni Alloh taolo o'zining huzuridan mo'jiza qilib tushirib berdi. Fakuli vashrabi va qarri ayna. Yeng, iching va qayg'urmang. Odamlarning oldiga bola bilan qaytib borishlikdan xijolat bo'lib, sharmanda bo'lishlikdan uyalib turgan paytda mana shu Alloh taoloning nidosi, Jibril alayhisalom nidosi va mana shu mo'jizalarni ko'rgandan keyin qalbiga xotirjamlik kirdi. Ya'ni bu ilohiy aralashuv ekanligini bildida, qo'rquv qalbidan ketdi. Fa imma tarayanna minal bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallimu al-yawma insiyya. Tug'di va bolasi bilan Banu Isroilga qaytib keldi qavmining oldiga. Alloh taolo aytadi, agar sizdan biror bir kishi biror so'zni so'raydigan bo'lsa, siz aytingki ishoralar bilan, men Rahman uchun roza tutdim, birorta bir inson bolasiga gapirmayman deb ishora bilan tushuntiring dedi. Demak, rozani so'zdan tiyilishlik rozasi ham bor ekan, birodar. Ya'ni Kalam ibn Adam alayhi lahu dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Odam bolasini og'zidan chiqqan har bitta gap o'zini ziyoniga hujjat dedi. Har bitta gapimiz ziyonimizga hujjat. Faqat zikr, Qur'on bo'lsa foydamiz bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi, mana Abu Zar G'iforiy, "Ya Rasululloh" dedi. Hali biz gapirib qo'ygan gapimiz bilan ham hali hisob-kitob qilamizmi? Gapirib qo'ygan tilimiz bilan do'zaxga tushib ketishimiz mumkinmi dedi. "Ya Abu Zar, oningiz yo'qotib qo'ysingiz" dedi. Odamlarning ko'proq qismi tili tufayli do'zaxga tushib ketishligini bilmaysizmi dedi. Subhanalloh, Alloh taolo qodir zot, hamma a'zoyimizni ishlatsak charchaydigan qilib yaratgan ekan-u, shu tilimizni endi shu tinmasdan ishlaydigan tilimiz yo tinimsiz savob manbai bo'lishi mumkin ekan, yoki tinimsiz gunoh manbai bo'lishi mumkin ekan. Maryam onaga shu tilingizni tiydim, bugun gap gapirishingdan roza tutdim deb odamlarga ishora bilan tushuntiring deydi. Haqiqatan Maryam ona ana shu qo'lidagi Iso alayhissalom bilan kelgan paytda Banu Isroil ma'lumot qilishlikni boshladi. Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariyya. Ey Maryam, u hech kim qilmagan ishni qilsan u. Axir erga tegmasdan, bir turmush qurganingni e'lon qilmasdan shuni ish qilasanmi? Ya uxta Harun, ey Harunning singlisi deydi. Harun deganda bu yerda ana shu Musa alayhissalomga kelsa Harunni tushunmaslik kerak. Banu Isroil bir-birlarini payg'ambarlarning ismlarini atab, laqab singari kunyalab aytishar edi. Ey palonchining ukasi, palonchining akasi degandaqa. Ba'zi rivoyatlarda Harun degan akasi ham bor deyiladi, lekin rivoyatda rojihroqi, to'g'rirog'i ana shu Harunga o'xshab ibodatda zo'r bo'lgan ey Maryam, axir hech kim qilmagan ish qilib qo'yibsan u. Shunda va ma kana abuki imra sawmin va ma kanat ummuki baghiya. Otangiz yaxshi odam edi-yu, Imron ana shu Baytul Maqdisdagi rohiblarning eng katta raisi edi. Onasi ham taqvodor edi Maryamni. Otang ham yaxshi odam edi, sen o'zing ham yaxshi odam eding. Ha, bu seni qilgan ishing umuman yarashmaydi ularga. Shunda Maryam ona Alloh taolo buyurgandek gapirmadi. Qo'lidagi yoki ana shu beshikdagi chaqaloqqa ishora qilib, fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Shundan so'raylar deb qo'li bilan ishora qilganda tushunishdi. Ular aytishdiki, ha, beshikda yotgan, hali gapirish yoshi yetmagan go'dakdan nimani so'raymiz dedi. Shunda Alloh taoloning yana bitta mo'jizasi sodir bo'ldi. Mana tarixda 3 ta chaqaloq ana shu emizikli holatda turganda gapirganligi haqida ma'lumotlar bor. Bu bittasi Ashobul Uhdud, ana shu zolim podshoh o'zining qavmida iymon keltirgan mo'minlarni katta chuqur kavlab, o't yoqib shular ustiga irg'itayotgan paytda qo'lida emizikli bolasi bilan bir mo'mina ayol bo'ladi. Chuqurga borib tashlamoqchi bo'lgan paytda, orqaga bir chekingan paytda qo'lidagi chaqaloq gapiradi. "Ey ona, irg'ing, albatta siz haq ustasiz" deydi. Irg'ib tushib ketadi. Bu Buruj surasida keladi. Ashobul Uhdud, chuqur egalari. Ikkinchi gapirgan chaqaloq bu Iso alayhissalom, Yusuf alayhissalom qissasidagi chaqaloq. Ana shu vazirda xotini Yusuf alayhissalomning ko'ynagining orqasidan osilib turgan paytda vazir kirib keladida, kimi bu yerda nohaqligini aniqlashlikda ana shu narigi xonada yotgan chaqaloq guvohlik beradi. Agar ko'ynagi Yusufni oldidan yirtilgan bo'lsa, Yusuf nohaq, agar orqasidan yirtilgan bo'lsa, seni ayoling nohaq. Bu ikkinchisi edi. Uchinchi gapirgan chaqaloq mana Iso alayhissalom. Ana shu beshikda yotgan yoki yo'rgada bo'lgan chaqaloq so'zga kirib, "Qola inni abdulloh." Men Allohning bandasiman dedi. Ana yerda o'tirgan hamma Banu Isroil jim, eshitinglar. Yosh bola gapiryapti. Shunda mana Maryam surasida keladi, "Qola inni abdullohi atanil kitaba va ja'alani nabiyya va ja'alani mubarakan aynama kuntu va awsani bis salati vaz zakati ma dumtu hayya va barran bi walidati va lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ub'athu hayya." Men Allohning quliman. Alloh menga kitobni ato etdi va meni payg'ambar qildi. Va men qayerda bo'lsam muborak qildi va namozni, zakotni modomiki tirik ekanman qoyim qilishimni Alloh taolo vasiyat qildi. Onamga mehribon bo'lishni vasiyat qildi. Shaqiy jabbor bo'lmasligimni vasiyat qildi. Men tug'ilgan kunda va men o'ladigan kunda va qayta turiladigan kunda menga salom bo'lsin dedi. Mana Yahyo va Iso alayhissalom bir-biri uchrashib qolgandagi tavozusini eslaylik. Yahyo alayhissalom aytdi: "Ey Iso, duo qiling. Menga istig'for ayting, albatta siz mendan yaxshisiz" dedi. Iso alayhissalom aytdi: "Yo'q, siz istig'for ayting menga, siz mendan yaxshiroqsiz, chunki Alloh sizga salom aytdi, men o'zimga o'zim salom aytdim" dedi. Mana meni tug'ilgan kunimda, o'ladigan kunimda va qayta tiriladigan kunimda salom bo'lsin dedi. Endi Yahyo alayhissalom haqida vassalamu alayhi, Yahyoga Allohning salomi bo'lsin, tug'iladigan, o'ladigan va mana o'tgan safar aytdik, nimaga Alloh taolo mana shu uchta holatda salom aytayapti? Chunki insonda eng Allohning salomatiga, Alloh taoloning rahmatiga muhtoj bo'ladigan eng zaif holati mana shu uchta holat. Tug'ilgan paytda zaif bo'ladi, jon chiqayotgan paytda zaif bo'ladi, Alloh rahmat qilmasa kofir bo'lib ketishi mumkin bu holatda. Va qayta qiyomat kuni tiriladigan paytda Allohning salomiga, rahmatiga muhtoj bo'ladi. Zalika Isa ibn Maryam qawlal haqqi allazi fihi yamtarun. Ana u Iso alayhissalom deydi Alloh taolo. Ana shu Iso shunday deyapti. Iso o'tgandan keyin haddidan oshdi nasoralar. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhanahu idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Alloh taolo o'ziga farzand tutishlikdan pok, behojat zotdir. Agar bir ishni qazo qilsa, unga bo'l deydi, bas shu ish bo'ladi. Va innalloha robbi va robbukum fa'budu hada sirotun mustaqim. Oxirgi oyatga e'tibor bering. Albatta Alloh meni Robbim va sizlarning Robbingiz, mana shu to'g'ri yo'l, Allohni o'ziga ibodat qilinglar. Iso alayhissalom Alloh meni Robbim deyapti, otam demayapti. Mana davomida keladi, qachon bular ota deyishni boshladi nasoralar. Iso alayhissalomning tug'ilishligi mana shunday mo'jiza bilan sodir bo'ldi. Laqad kafara alladhina qalu inna Alloha huwal masih ibn Maryam. Qul faman yamliku min Allohi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam va ummuhu va man fil ardi jami'a wa lillahi mulku as-samawati wal ard va ma baynahuma yakhluqu ma yasha wallohu ala kulli shay'in qadir. Iso ibn Maryam bu Xudo deganlar darhaqiqat kofir bo'ldi. Agar Alloh Masih ibn Iso ibn Maryam o'g'li Isoni halok qilmoqchi bo'lsa, kim uni to'xtatib qola oladi? Alloh taolo xohlagan yaratuvchi bo'lgan zot, Alloh taolo hammasiga qodir bo'lgan zot. Qur'onda o'nlagan, balki yuzlagan oyatlarda nasroniylarning e'tiqodi botil ekanligi haqidagi oyatlar nozil bo'lgan. Laqad kafara allazina qalu innalloha huval masih ibn Maryam va qala al-masih ya bani Isroil u'budulloha robbi va robbakum. Darhaqiqat Masih bu Alloh deganlar kofir bo'ldilar. Masih nima dedi? Masih ey Bani Isroil, sizlarni va meni Robbim bo'lgan Allohga ibodat qilinglar dedi. Albatta kim Allohga shirk keltirsa, jannat tahqiq unga haromdir va boradigan joy jahannamdir, zolimlarga yordamchi bo'lmas. Xudo uchlikda uchtasi deganlar ham kofir bo'ldi. Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Agar shu gapirgan gapidan qaytmaydigan bo'lsa, kofir bo'lgan kimsalarga alamiy azob bordir. Bir qancha oyatlar keladi, vaqtni tejashlikdan birodarlar o'tib ketaveramiz o'qimasdan. Alloh taolo juda ko'p oyatlarda nasoralarning e'tiqodi botil ekanligiga rad javobini berdi. Ularga kelgan javoblarda eng qattig'i bu hammamiz yaxshi ko'rib o'qiydigan Ixlos surasida bo'ldi. Mushriklar kelib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sen bizni chaqirayotgan, ibodat qilishga chaqirayotgan Robbing kim, Xudoying kim deganda Alloh taolo mana shu 4 oyatlik surada o'zini zot qudusiyatini sifatlab qo'ydi. Qul huvallohu ahad, Allohus samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayting ey Muhammad, u Alloh yagonadir. Alloh beaybdir, benuqsondir. Tug'madi va tug'ilmadi va hech kim unga barobar emas. Mana shu 4 oyat bilan Alloh taolo o'zini shunga sifatlab qo'ydi. Shu surani tafsirida keladi mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir odam kelib aytdiki, Rasululloh, men shu Ixlos surasini yaxshi ko'raman, ko'p o'qiyman deganda aytdiki, hubbuka iyyaha adkhalakal janna. Mana shu surani yaxshi ko'rishligingiz albatta sizni jannatga olib beradi dedi. Ixlos surasi Qur'onning 1/3 ga teng degan hadislar bor birodarlar. Hadis qudusiyda mana Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis qudusiyda Alloh taolo aytadi: Shatamani ibn Adam va lam yakun lahu zalik yaz'umu anna li waladan wa ana ahadus samadu alladhi lam alid wa lam ulad va lam yakun li kufuwan ahad. Odam bolasi meni haqorat qildi deydi Alloh. Shatama degani so'kdi degani, haqorat qildi degani. Meni odam bolasi so'kdi, haqorat qildi. Meni bolasi bor dedi deyapti Alloh taolo. Axir men yagona bo'lsam, menda hech qanday aybim bo'lmasa, tug'magan bo'lsam, tug'ilmagan bo'lsam, menga hech kim barobar bo'lmasa-yu, bolasi bor dedimi, meni haqorat qildi deydi. Boshqa hadislarda keladi, la ahad asbara ala ada sami'ahu minalloh. Eshitgan haqoratiga sabr qilishlikda Allohga hech kim barobar bo'lmaydi. Haqorat eshitganda hech kim chidamaydi. Lekin Alloh aytayapti, haqoratni eshitib turib mendaqa chidaydigani yo'q deydi. Nimaga? Innahum yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa iyyahum. Hadisda aytilyapti, Allohga hech kim chidash bermaydi deydi. Allohga ular bolasi bor deb haqorat qilsa ham, Alloh shu haqorat qilayotganlarning rizqini ham yetkazib beryapti, tinchlik tansihatlikni ham yetkazib beryapti deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Rahman bu Alloh taoloda dunyoda kofirga ham, mo'minga ham bir xil rahmat nazar bilan qarashlik sifati ekan. Ar-Rohim oxiratda faqat mo'minlarga rahm sifati bilan qarar ekan. O'shuning uchun, biz nohaq bo'lsak, Xudoning bolasi bor deb haqorat qilgan bo'lsak, nimaga bizni yo'q qilib olmaydi degan bo'lsa, mana akalar javob. Alloh taolo dunyoda agar islom aqidasiga zid bo'lgan gapni gapirgan odam haqiqatda o'lib qolaversa, u hali imtihon bo'lmay qoladida, to'g'rimi? Namoz o'qimagan odam o'lib qolaversa, musulmon bo'lmagan odam kasaldan bosh chiqmay qolaversa, imtihon nima qizg'i qoladi? Imtihon nima? Imtihon oldingizda 1 2 3 ta variant turganda qaysini tanlash shu imtihon. Siz oldingizda bitta haq turibdi va bir qancha botil turibdi. Tanlang deyapti. Allohga tavakkul qilish turibdi, baxshilarga ishonish turibdi. Tanlang deyapti. Shu emasmi imtihon? Uyqu turibdi, yumshoqqina, issiqqina va bomdodga turish turibdi. Tanlang, shu emasmi imtihon? Alloh taologa ular shuncha bo'xtonlarga nisbat qilsa ham Alloh taolo ularning rizqini yetkazaveradi, ularning ofiyatini saqlayveradi. Ana shu kundan boshlab Banu Isroil Maryamga bag'iy, fohisha, zinokor degan tuhmat toshini otishadi. Iso alayhissalom esa Ibnul Bag'iy, ana shu bag'iyning o'g'li deyshadi. Va bi kufrihim va qawlihim ala Maryam buhtanan azima. Ularning kufrlari sababli va Maryamga bo'xton, buyuk bo'xton qilganlar sababli ular halok qilinadilar. Bo'xton bu tuhmatdan ko'ra og'irroq bo'lgan, yolg'ondan ko'ra og'irroq bo'lgan gunoh. Alloh taoloning qudratining cheki yo'q. Otasiz yaralib qolsanglar, Xudo o'g'li o'radimi? Alloh taolo ularga javob berib aytadi: "Inna masala Isa indalloh kamasali Adam." Ha, Isoda misoli odamning misoliga o'xshaydi. Xalaqahu min turob, summa qala lahu kun fayakun. Ha, turpoqdan yaratdi Allohdan haykalini. Ha, bo'ldi-da, bo'ldi. Ha, bu yerda ona bor ekan. Shuning uchun Isoda otasi tug'ilganligi uni Xudoning o'g'li ekanligiga hech qachon dalil bo'lmaydi. Alloh taolo mana Maryam surasining davomida aytadi: "Darhaqiqat kofirlar Allohning bolasi bor deyishdi. Haqiqatan og'ir so'zni aytdilar. Osmoni yer, yerlar, tog'lar titilishlikka tayyor bo'ladi Alloh taoloning qudratini oldida. Allohning bolasi bor deyishlikdan tog'lar, yerlar titilishlikka tayyor bo'ladi. Alloh taoloning farzand olishiga hech qanday bir hojati yo'qdir. Osmoni yer o'rtasidagi hamma narsa Allohning bandasi, Allohning qulidir. Qiyomat kunida va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Qiyomat kuni har bittasi deyapti Alloh taolo bittama-bitta turib hisob kitob beradi. Aka ukasi, tanish bilishi, telefoni bo'lmaydi u mahalda. Bu hech qanday dalili bo'lmagan quruq bo'xton so'z hisoblanadi. Alloh taolo Muhammad alayhisalomga aytadi: "Qul in kana lirrohmani walada fa ana awwalul abidin." Ey Muhammad alayhisalom, agar Allohning bor bolasi degan gapiga dalil keltirsa, ayting, agar shu gaplarda dalilni keltira olasanglar, birinchi bo'lib men ibodat qilaman shu Isoga. Lekin bu dalilni keltirish olmaydi ular. Avvalgi gapirishi Iso alayhisalomda shu joyda to'xtadi. Qaytib gapirmadi. To ana shu so'z gapirishlik yoshiga yetguniga qadar. Banu Isroildan bo'lgan birodarlar, Iso alayhissalom ham Banu Isroildan bo'lgan. Musa alayhissalom ham Banu Isroildan bo'lgan. Yahyo, Zakariya alayhissalom shu o'zini millatidan bo'lgan payg'ambarlarga qilgan muomalasini ko'rib qo'ydi yahudiylar. Musa alayhissalom 20 tadan ko'proq mo'jizani ko'rsatdi. Fir'avnning pichog'ini toydan olib chiqib ketdi. Dengizni yorib o'tib ketgandan keyingi payg'ambarga qilgan muomalasini ko'rganimizdan keyin bu yahudlar hech kimga el bo'lmasligini ko'rib qo'ysak bo'laveradi. Alloh taolo nimaga Qur'onda eng katta qissasini Musa alayhissalomning qissasida bayon qildi? Nimaga eng ko'p ma'lumot yahudiylar haqida? Chunki birodar Alloh taolo aytayaptiki, sizlar shunaqa bo'lib qolmanglar. G'oyril mag'zubi alayhim valad-dolin. Har kuni o'qiymiz shu oyatlarni. Banu Isroildan ana shu haqdan uzoqlashib ketganlarini Iso alayhissalomdan qo'rqish paydo bo'ldi. Ya'ni bu payg'ambar bo'lib katta bo'lib tirilsa, bizni botilligimizni aytib qo'ysa, qo'limizdan hukm ketib qoladi deb turib, tashvishga tushdida, o'ldirishni qasd qilishdi. Lekin Maryam ona hech ham Iso alayhissalomga yordam qo'ymas edi. Va vahaynahuma ila rabbatin zata qarori va ma'in. Maryam ona Isoni olib bir Baytul Maqdisga qarab bordida, ko'tarilgan va suv mevalar bor joyda o'tirishdi. Iso alayhissalom yoshlik paytida hikmat egasi va ilm egasi ekanligi aniq edi, lekin payg'ambarlikni olmagan edi. Payg'ambarlik 40 yoshda beradi deb turib, 40 yoshga nuqta qo'yib qo'ymaydi birodarlar. Iso alayhissalom 30 yoshda payg'ambar bo'lgan. 30 yoshida. 30 yoshda payg'ambar bo'lgan, 3 yil payg'ambar bo'lib qavmlarda Allohga da'vat qilganda chidashmay qolgan yahudiylar 3 yilga. Mana mufassirlarda, muarrixlarda aksariyati 30 yoshda payg'ambar bo'lganligiga hammasi ittifoq qilishgan. Alloh taolo Iso alayhissalomga va boshqa payg'ambarlarga bergan mo'jizasini berdi. Mana Qur'onda Iso alayhissalomga keltirgan mo'jizalar zikr qilinadi. Besal qimillab borsak, birodarlar, salmon qovoqlar og'irlashib, nasihatchilar ko'payib ketyapti. Sal qimillab boringlar. Inshaalloh bugun payg'ambarlar qissasining oxirgisi. Endi keyingi jumada inshaalloh shu yarim soat bo'ladi mavzuda. Muhammad alayhissalomning tarixi boshlanadi inshaalloh. Bu endi o'y demanglar-da, Iso alayhissalomdan keyin kelgan payg'ambar kim? Muhammad alayhissalommi? Demak, Muhammad alayhissalom tarixi davom etadi. Va rasulan ila bani Isroil. Alloh taolo Iso alayhissalomni Banu Isroilni o'ziga payg'ambar qilib yubordi. Hozirgi kunda Iso alayhissalomga iymon keltiringlar, Iso sizlar gunohlar olib ketgandan firqalar ko'payib ketgan atrofimizda birodarlar. Iso alayhissalom Banu Isroilga payg'ambar qilib yuborilgan. Har bitta payg'ambar o'zini qavmiga yuborilgan. Faqat Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamgina butun insonlar, jinlarga payg'ambar qilib yuborilgan. Iso bizni gunohlarimizni ko'tarib, o'zini qurbon qilgan, otasini oldida bizga shafoatga o'tadi degan nasoralarda da'volari bor birodarlar. Bu zo'r unda. Isoga iymon keltirib qo'ysangizlar, xohlagan ishingizni qilib yuraversiz. O'sha bitta ishonib qo'yganingiz o'zi bilan jannatga kirib ketaversiz. Unda adolat bo'lmay qolyapti-yu. Ichgan ham, tichgan ham, o'zini ehtiyot qilgan ham bir xil ketaversa oqibati. Iso alayhissalomga ergashishni da'vo qilayotganlar eshitib qo'ysin. Iso alayhissalom qiyomatga yaqin bo'lganda tushadi. Oldiga o'tib ketib qolyapmiz. Va musulmon bo'ladi birodarlar. Musulmon bo'ladi, qoshni sindiradi, krestni, to'ng'izni o'ldiradi, jizyani qo'yadi, haqni o'rnatadi. Musulmon bo'lib o'ladi birodarlar. Musulmonlar janozasini o'qiydi uni. Qiyomat kunida Alloh taolo so'raydi, Iso, sen Allohni qo'yib, men va onamga ibodat qilinglar deganmisan deb so'raydi birodarlar. Bu qissalarda nima ko'rganyapmiz? Qalbimiz taskin topsin, biz haq ustamiz birodarlar. Mana ana shu mo'jizalar zohir bo'la boshladi. Anni qad ji'tukum bi ayatin min robbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hayati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Men sizlarga payg'ambar bo'lib yuborildim, hujjat mo'jizalar bilan keldim. Albatta men qo'lim bilan loydan qushni haykalini yasayman va unga nafqa urganimda Allohning izni bilan qush bo'lib uchadi dedi. Haqiqatan qo'li bilan loyni olib qushga yasab tuflaganda Allohning izni bilan qushga aylanib uchib ketdi. Shu mo'jizani ko'rib turib ham qavm kofir bo'lib qoldi. Bitta qushni uchirib qo'ygan iymon keltirib olish kerak emas. 25 ta mo'jizani ko'rgan Musoning qavmi nima qildi? Birodarlar, Alloh iymonni bersa inson la ilaha illalloh deydi. Va ubriyul akmaha val abras. Akma bu a'ma degan so'z arab tilida ko'zi ko'rar edi-yu, bir kasal yoki bir musibat orqali ko'r bo'lib qolgan odam a'ma deyiladi. Endi akma degani tug'ma ko'r degani. Bir inson tug'ilganida ko'r bo'lib tug'ilgan, ko'rligi uchun ulg'ayapti. Ana shuni ko'rda olib keladi, qo'lini silab qo'yganda qo'li bilan ko'zi ochilib ko'radi. Ochiq mo'jiza, yana kofirligicha turishaveradi. Val abros, abros bu ana shu teriga tushadigan kasallik. Pes deymizmi biz? Ana shu kasal odamni olib kelgan paytlarida uni aniq qochib ketar edi. Yonida turmas, yuqib qolmasin bu kasal. Qo'li bilan silab qo'yganda terisida biror ta'sir qolmas edi. Yana kofirligicha turishaverdi. Iso alayhissalomni keltirgan mo'jizalardan bittasi va unabbiukum bima ta'kuluna va ma tadakhiruna fi buyutikum. Sizlarni uylarda, har biringlarning uylarda nima ovqat tayyorlanganligini ham aytib beraman dedi. Sen uyingda faloncha ovqat bo'lyapti, sen uyingda faloncha ovqat bo'lyapti deb shu narsani ham aytib berdi. Kofir bo'lishaverdi. Iso alayhissalomni olib kelgan mo'jizalardan eng kattasi ihyoul mauta, o'liklarni tiriltirishligi. Mana shu mo'jizasini ulug'ligidan ular Iso Xudoning o'g'li deyishardi. Bitta emas, to'rtta o'rinda o'likni tiriltirgan Iso alayhissalom. Bu to'rtta o'lik bir vaqtda o'zida to'rtta o'liklar kelib tiriltirgan emas. To'rt xil holatda, orada bir qancha vaqt o'tgandan keyin tirilgan. Ular yashab ketgan. Musa alayhissalom ham sigir voqeasida bir o'likni tiriltirib bergan. Faqat u o'lik tirilib, meni falonchi o'ldirdi deb yana o'lgan. Lekin bu o'lganlar, to'rtta o'liklar tirilib yashagan odamlar bilan. Mana shu mo'jizasining kattaligi uchun ular Iso bu ishga faqat Alloh qodir, demak Iso tiriltirdimi? Allohning o'g'li deb e'tiqod qilishadi. Falamma hassa Isa minhumul kufr qala man ansari ila Alloh. Shuncha mo'jizadan keyin ham kofir bo'lish o'rgandan keyin Iso alayhissalom ulardan kufrni sezgach, kim men uchun Alloh yo'lida ansor bo'ladi menga dedi. Qala al-havariyuna nahnu ansarullohi amanna billahi wa shahid bi anna muslimun. Havoriylar aytishdi, biz Allohning ansorlari bo'lamiz. Guvoh bo'lgin, albatta biz musulmonmiz deyapti birodarlar. Ibrohim alayhissalom ham musulmonman degan, vajanna muslimayni laka Ka'bani quryapti. Ibrohim bilan Ismoil alayhissalom bizni musulmon qilgan, Musoga ergashganlar ham, Isoga ergashganlar ham musulmonmiz degan birodarlar. Din bitta bo'lgan osmondan tushgan. Din o'zi ikkita narsa. Aqida, shariat. Hamma payg'ambarning olib kelgan aqidasi bitta. La ilaha illalloh. Shariat bu ana shu payg'ambar o'zi yashayotgan zamondagi odamlarning hayotini tartibga keltirgan, olib kelgan qonun qoidalar. Tushunarlimi? Hukmlar odamlarning saviyasiga qarab Alloh taolo xohlagan hukmni tushirgan, lekin hammasini aqidasi nima bo'lgan? Bitta bo'lgan. Chunki anbiyolar aka-ukadurlar, ularning dini bitta deydi Alloh taolo. Ya ayyuhallazina amanu kunu ansarallohi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ilalloh qala al hawariyuna nahnu ansarulloh. Ey iymon keltirganlar, sizlar Allohning ansorlari, yordamchisi bo'linglar. Xuddi Iso havoriylarga shu so'zni aytgan edik. Xo'p, mana shu 3 yil payg'ambar bo'lgan ekan. Alloh taolo osmonga ko'tarilgunga qadar. Shu 3 yil ichida nechta odam iymonga keldi? 12 ta odam iymonga keldi. 17 ta, lekin rojihrog'i 12 ta odam iymon keltirgan. Fikr qilaylik shu yerda akalar. Biz ichimizda payg'ambar necha yil yashadi? Biz payg'ambar zamonida yashamadik. Nechta mo'jizani ko'rdik? Banu Isroil ko'rsatgan bittasini ko'rmadik. Lekin Alloh iymonni berdi bizga. 3 yil payg'ambar ichida mo'jizani ketidan mo'jizani ko'rsatib yursa, 12 ta odam oshkora iymon keltirmaydi. Demak, Alloh yaxshi ko'rganiga berar ekan bu narsani. Fa amana toifatun min bani Isroil va kafarat toifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zohirin. Banu Isroilning bir toifasi iymon keltirdi, bir toifasi kofir bo'ldi. Iymon keltirganlarini kofirlar ustida g'olib qildi deyapti Alloh taolo. Qanaqa qilib g'olib qildi? Iso alayhisalom ular o'ldirdi deyishyapti-yu. Nasroniy dinini ular tepalab tashlashdi-yu. Fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim. Isoga iymon keltirganlarni dushmanlardan g'olib qildi dedi Alloh taolo. Shu o'rinda insonlar uchga bo'lingan ekan. Iso alayhisalom osmonga chiqib ketgandan keyin ana shu Iso alayhisalom zamonida yashaganlar uchga bo'linishgan. Diqqat qiling. Birinchi toifasi aytganki, Masih u Alloh deyishgan. Alloh biz ichimizda odam suratida kelib yashadi, keyin chiqib ketdi. Ikkinchi toifasi Masih Allohning o'g'li edi. Gunohlarimizni yelkasiga olib, nima qildi? Otasining oldiga ketdi. Uchinchi toifa aytadi, Masih Allohning rasuli va bandasi edi. Alloh taolo o'zini huzuriga nima qildi? Ko'tardi. Mana shu uchta toifadan ikkinchi toifasi g'olib kelib ketdi bular ustida. Birinchi, ikkinchi Xudo degan, Xudoning o'g'li deganlar, Xudoning payg'ambari deganlar ustidan g'olib bo'lish, ularni yapshirib tashlash, uni o'chirib tashladi birodarlar. Chiqmaydigan qilib tashladi ularning ovozini. Hadislarda keladi, mana shu birinchi ikkita toifa Xudo degan, Xudoning o'g'li deganlar, Allohning payg'ambari deganlarni ular qirib tashlashdi. Endi qanday qilib unda Allohning payg'ambari deganlarni g'olib qildi deyapti Alloh taolo. La ilaha illalloh deyaptimi? Iso alayhisalomni payg'ambar deganlar, undan keyin kelgan Muhammad alayhisalom ummati ham la ilaha illalloh deyapti. Demak, biz ana shu Allohning bitta payg'ambar deganlarni, Isoni payg'ambar degan gapni davom etkazyapmizmi? Biz ham aytyapmiz, Alloh bitta, Iso payg'ambar deyapmiz. Demak, o'shalar gapini biz davom etkazyapmiz-da, bizni ishora qilib Alloh taolo aytyapti, biz g'olib qildik Isoga ergashganlarni. Havoriylarni mana 12 tasi iymon keltirdi. Eslasanglar, dasturxon egasi haqida gapirgandik, Musa alayhisalom qissasida. Va yawma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Mana oyatlarda keldi. Qiyomat qoyim bo'lganda Fir'avn xonadonini azobda eng qattig'iga kirgizinglar deydi Alloh taolo. Boshqa oyatda albatta munofiqlar jahannamning eng ko'pida azoblanadi deydi. Hadisda keladi, jahannamdagi eng qattiq azob Fir'avn oilasiga, munofiqlarga va dasturxon egalariga beriladi deyiladi. Xuddi kecha aytganimizdek bu dasturxon egalari to'g'risida vaqtni o'shiga e'tibor berdi birodarlar. Shu 12 iymon keltirgan havoriylar iymon keltirdi, lekin baribir qalbida taraddud, ozgina shak borligidan aytadiki, ey Iso, seni Robbing bizga osmondan dasturxon tushirib bera oladimi? Moida surasi bor. Moida degan shu dasturxon degani. إذ قالت وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ Parvardigoring osmondan bizga dasturxon tushira oladimi? Qalu taqulloha in kuntum mu'minin. Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsangiz, qo'rqinglar bu gapni gapirgani. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa na'lamu anna sadaqtana wa nakuna 'alayha minash shahidin. Iymon keltirdik, lekin qalbimiz taskin topsin, ini ozgina yeylik. Alloh taologa Iso alayhissalom qalin dag'al bo'lgan, jundan bo'lgan kiyimlarni kiyib o'zini xor tutdi. Alloh taologa iltijo qildi va so'radi. Va qala Isa ibn Maryam, Allohumma robbana anzil alayna ma'idatan minas sama takunu lana 'idan va li awwalina va akhirina. Parvardigor, bizni avvalgi oxirlarimizga bayram, Eid bo'lishi uchun osmondan bir dasturxon tushirgin dedi. Birodarlar, dasturxon tushgan ekan, o'tirib yegan ekan, bahra turib kofir bo'lishga o'rgan ekan. Biz kulmaylik, yig'laylik bunga. Qanday bir badbaxt odamlarki, yeb, ko'rib, ta'mini totib turib ham yana kofir bo'lib turavergan. O'shalardan qilib ko'rmaganiga yig'laylik birodarlar, xursand bo'lganimizdan. Bu qissalardan oladigan xulosamiz shu. قال الله إني منزلها عليكم فمن كفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذب أحدا من العالمين. Dasturxonni tushiraman deyapti Alloh taolo. Dasturxonda tushganiga guvoh bo'lib turib, bundan yeb turib, yana kofir bo'lganlarni butun olamlar ichida hech kimni azoblamagan azobim bilan azoblayman dedi. Ular qarab turishdi, osmondan tuzalgan dasturxon jannatdan yerga tushdi, birodarlar. Hamma yemoq ichmoqi bor edi. Rivoyatlarda keladi, butun ana shu shahardagi Banu Isroilda hammasini chaqirishdi. Butun shahar o'tirib yeyishdi. Lekin 12 tadan oshiqcha ziyoda bo'lmadi iymon keltirgan masofa. Bu mo'jiza bir ko'rib qo'yib turib ko'zni bog'lash emas edi. Bu materialni his qilishdi. Ushlab ko'rishdi mevani, yeb ko'rdi, qonni to'ydi, qonni ichdi. Demak, rost ekan, shunda ham iymon keltirishmadi, birodarlar. Dasturxon egalari mana shular. Allohda tushirgan dasturxondan yeb turib, kofir bo'lib, jahannamda eng tubiga tushadiganlar. O'sha paytda ham yaratib qo'ymaganiga Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bu qissalarda nimaga o'rganamiz, birodarlar? Ko'ngil xushlikkami? Ibrat olish uchun. Bu mo'jiza sodir bo'lgandan keyin odamlar Iso alayhisalom haqida gapirishni boshlashdi. Endi Banu Isroilda ana shu haqdan ozib ketgan rohiblari, dindorlari Iso tomonga o'tib ketib qolishidan odamlarni qo'rqishdida, ana shu davrda Rimga tobe bo'lgan podshohni oldiga borishadida, Iso o'zini yahudlarni podshohiman deyapti. Odamlar unga ergashib ketadigan bo'lsa, sendan podshohligingni tortib qo'yadi deb qo'rqitishdi. Podshoh qo'rqdi. Iso alayhisalomni o'ldirish uchun topib kelinglar deb buyurdi. Ular o'ldirishida hamma o'ldirishar edi. Odam o'lmasdan turib, ana shu krest deymiz mana, xochga yotqizib, qo'llari oyoqlariga miq qoqib, o'pkasiga miq qoqib, tirikligicha ilib qo'yishar edi. O'pkani qoqib qo'yganligidan nafas yetmay bo'g'ilib o'lar edi. Bir necha kun azoblanar edi. Va yukallimun nasa fil mahdi va kahla va minas solihin. Beshida gapirardi va kahl bo'lganligi. Kahl degani 30 yoshdan o'tgan odam kahl deyilar arab tilida. U chol bo'lgan emas. Iso alayhisalomni osmonga ko'tarilishi haqida juda ko'p ma'lumotlar bor. Isroiliyot yoki Tavrot yoki Injildan naql qilingan narsalar. Lekin bizning sahih kitoblarimizda keltirilgan mana bu bobdagi eng afzal rivoyat bu Nasoiyning imomi Muslimning shartiga ko'ra rivoyat qilgan bir hadisi. Mana shu bobdagi eng afzal hadis mana shu. Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilinadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: Alloh taolo Iso alayhisalomni osmonga ko'tarmoqchi bo'lgan paytda 12 ta o'tirgan sahobasining oldiga chiqdi. Sochlaridan suv tomib turardi. Ya'ni g'usl qilib chiqqanligi ko'rinib turdi. Chiqib aytdiki, sizlarning ichingizda dedi, bittalar menga 12 marta kofir bo'lasizlar dedi. 12 ta sahobariga aytayapti. Endi istab kelyapti askarlar. Kimlar xohlaysizlar? Meni ko'rinishim, meni shaklim unga o'tib qoladi, meni o'rnimga olib chiqib, osib o'ldirishadi. Va qiyomatda meni darajamda bo'ladi dedi. Jannatda men bilan birga bo'ladi dedi. Hammasi taraddudda bo'ldi. Yana kim fido qiladi o'zini? Kim qurbon qiladi men uchun o'zini dedi. Tadhiya birodarlar. Ana shular ichidagi yoshi eng kichkina yigit men deb turdi. Iso alayhisalom yo'q, sen o'tir dedi. Yana qaytardi so'zini. Hali yigit men dedi. Ha, sen deyishligiga Iso alayhisalomning shakli unga o'tdi. Iso alayhisalom ikkita qoldi bu yerda. Va ana shu xonani Ravzanatul Bayt deyiladi. Uyda shiftida bo'ladigan derazani Ravzana deyiladi. Ana shu Ravzanadan chiqib ketdi osmonga qarab. Bu haliga kallam sig'mayapti, sig'di, yelkam sig'mayapti deb turgan u akalar gap. Bu aytgan biz Isroiliyotdan, Tavrot Injildan olgan bir botil bo'lgan asli sahih bo'lmagan ma'lumotlar. Alloh taolo ko'tarmoqchi bo'lsa, bandasini o'sha qilib qo'yadimi? Subhanalloh. Tevaga ko'tarib olib chiqib ketdi Alloh taolo. Chiqib ketishligiga askarlar kirib keldida va Iso alayhisalomga o'xshab qolgan ana shu yosh yigitni ushlab olib chiqib ketdi. Miqqa qochga qoqib osib o'ldirishdi. Qolgan havoriylar ushlab olib chiqishdi. Ularni so'roq qilishdi. Ular aytishdi, 11 ta qoldi bular. Ha, biz uni ashoblarimizda bittasi, yo men uni sohibi emasman dedi. Kofir bo'ldi. Qo'yib yuborishdi. Bir muddatdan keyin yana yig'ib kelishdi, dapros qilgani. Hammasi aytishdi, biz sohibimiz dedi. U yana kofirman dedi. Qolganlar bekimdi tarqab ketdi. Uni tutib kelishdi, 12 marta tutib keldi, 12 marta kofirman dedi. Ana birodarlar, iymon keltirib qo'yib ham xotirjam bo'lmaslik kerak musulmon. Chunki ketar soatimizda qaysi kalima bilan ketishligimiz Alloh taolo biladi. Shuning uchun musulmondan bitta qanoti Allohning rahmatidan umid bo'lsa, ikkinchisi azobidan qo'rquv bo'lish kerak. Chunki Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tirikligida jannatda xabarini olgan, ummatning eng afzal insoni degan, yer yuzini payg'ambarlardan keyin bosgan eng yaxshi odam Abu Bakr degan payg'ambarimiz. Shu Abu Bakr aytayapti. Bitta oyog'im jannat eshigidan oqlab o'tgan bo'lsa-yu, hali ikkinchisi tashqarida turgan bo'lsa, qo'rqaman Allohning makridan deydi. Alloh mana shu joyda bitta makr qilib, kirgan oyog'imni ham chiqarib olishidan qo'rqaman deydi. Biz oq ustida qo'rqishimiz kerak, birodarlar. Bizga hali jannat xabar berilgani yo'q. Iso alayhisalomga ergashgan havoriylarning da'vatini nasroniylar fitna bo'lib ketmasin deb turib, Banu Isroil da'vat qilishni man qilib qo'ydi. Ular ana shu qolgan 10 ta havoriy maxfiy suratda da'vatni davom etkazishdi. 240 yil. 240 yil nasroniy dini, Iso alayhisalom qoldirgan din tavhid dini deydi. Allohni bitta deyishar edi. 240 yil o'tgandan keyin, maxfiy surat da'vat vaqti o'tgandan keyin Rimda Konstantin ismli bir podshohi bu dinni qabul qiladi-da, davlatning rasmiy dini deb e'lon qiladi. Shu kundan boshlab nasroniy diniga shirkiyatlar kirib kelgan. Men senlar dinini din qabul qilaman, faqat matnlarni o'zgartirish bersasan menga. Shundan boshlandi. Rohiblarda, qasovisalarda ana shu Konstantin belgilaydigan bo'ldida, shu bilan shirkiyat kirib kelishni boshladi. Bo'pti. Bir yil seni Xudoingga sig'inaylik, ey Muhammad, bir yil meni Xudoimga sig'inaylik. Ha bo'pti. Bir oy bizni Xudomizga sig'inaylik, bir hafta seni Xudoingga deganda payg'ambarimiz nima dedi? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun demadimi? Dinda bunaqa aqida masalasida bunaqa murosa kelishish bo'lmaydi. Lekin mana shu Konstantin deylik, nasroniy diniga mana shu shirklarni olib keldi. Ibn Abbos rivoyat qilinadi. Shu ishlardan keyin nasroniylar uch firqaga bo'linishdi. Ulardan bir toifasi aytishadi, Alloh biz ichimizda yashadi va chiqib ketdi. Bular Yaqubiya degan toifasi. Ikkinchi toifasi, bizning oramizda Allohning o'g'li bo'ldi, Alloh o'zini huzuriga tortib chiqarib ketdi deydi. Bu nasorolar, nastoriya deyishadi. Hozirgi kunda nasroniylarda mana shu toifasi keng tarqalgan. Allohning o'g'li deyishadi. Ulardan bir toifasi hali ham bor bular. Bular unitarian deyishadi o'zlarini. Unit degani bir degani bo'ladigan bo'lsa, muvahhidlar bular. Biz ichimizda Allohning payg'ambari turdi va Alloh taolo o'zini huzuriga ko'tardi. Bular musulmonlari. Bular musulmonlari birodarlar. Bor, cherkovlari bor bularda, ularga shirkiyat aralashmagan Barnaba Injili bor bularda, lekin bular nihoyatda siqib ostida. Bularda ovozi chiqmaydi tashqariga. Ibn Abbos aytadi, ikki kofir firqa ana shu musulmon bo'lgan firqaning ustidan g'olib bo'lishdi, ularni o'ldirishdi, ularni ovozini o'chirib tashlashdi. Va qawlihim inna qatalna Masiha Isa ibn Maryam Rasululloh va ma qataluhu va ma salabuhu walakin shubbiha lahum va innal ladina ikhtalafu fihi la fi shakkin min. Ular biz Masih Iso ibn Maryamni o'ldirdik deydi. Ular Isoni o'ldirgani yo'q. Xochga ham bosgani yo'q. Oyat akalar. Lekin shunga o'xshab ko'rindi ularga. Uni o'ldirganlardan keyin, hali yigit o'ldirgandan keyingilar shubhada qolishdi deydi. Chunki Isoga ergashganlarda soni nechta edi? 12 edi. Ular bittani olib chiqib o'ldirishdi. Nechta qoldi? 10 ta qoldi. Qani bittasi? O'sha bilan 10 ta bo'ldi. Yo agar biz Isoni o'ldirgan bo'lsak, bitta havoriy qani? Agar biz havoriyni o'ldirgan bo'lsak, Iso qani? Bu shubha hali ham bor ularda birodarlar. Faqat o'zlari biladi xolos buni. 12 ta edi, Iso bilan 13 ta edi ular. Isoni o'ldirgan bo'lsa 12 ta qolishi kerak emasmidi? Nechta qoldi bu yerda? Bu Alloh taolo aytayapti. Innal ladina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu. Mana shu Iso alayhisalom xususida ixtilof qilayotganlar o'zlari shubha qalbida, shubha bor dedi. Va ma qataluhu yaqina, aniq o'ldirishgan yo'q deyapti Alloh taolo. Bizning Qur'onimizda oyat bor bu to'g'rida birodarlar. Iso alayhisalomni Alloh taolo ko'targan tevaga. Ular o'ldirgan emas. Albatta qiyomat qoyim bo'lganda u kishi tushadi. Va innahu la'ilmun lis-sa'a. Alloh taolo aytdi, Iso alayhisalom tushishligi qiyomatning ilmi dedi. Qiyomatning bitta ko'rinishi dedi. Qiyomat yaqin bo'lganda Iso alayhisalom tushadi. Iso alayhisalom keldimi, demak qiyomat oz qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi, payg'ambarlar otalari bir bo'lgan, lekin onalari har xil bo'lgan aka-ukalardir. Men odamlarning ichida Isoga eng yaqin bo'lgani menman deb. Chunki men bilan Iso o'rtamizda hech qanday payg'ambar kelmagan. 500 yoki 560 yil payg'ambar kelgan emas. Demak, Muhammad alayhisalomgacha kelgan payg'ambarning oxirgisi bu Iso alayhisalom. Mana ozgina qoldi birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Iso alayhisalomning tushishligi haqida aytadi. Albatta u Iso tushguvchidir. Agar u kelsa, sizlar uni taniysizlar. U bo'yi uzun emas, qisqa emas. Yuzlari oq, qizilga moyil, sochlari mayin, sochiga suv tegmagan bo'lsa ham nam bo'lib turganligini, xuddi suv tomib turganligini ko'rasiz. E'tibor beringlar, chiqib ketayotganda g'usl qilib chiqqanida sochidan nami hali qurimasdan qaytib tushar ekan birodarlar. Demak, siz bilan bizning hayotimiz 2007 yil o'tdi undan beri tug'ilganiga. Biz uchun 2000 yil o'tdi. Alloh taoloning huzurida vaqt degan tushuncha biz uchun yaratilgan bir o'lchov emasmi? Alloh taolo Iso alayhisalom chiqib tushganda barobar bo'ladi Iso alayhisalom uchun, lekin 2000 yil o'tib ketmayaptimi o'rtada? Vaqt degan tushuncha siz bilan biz uchun berilgan birodarlar. Siz bilan biz uchun berilgan qonun bu. Alloh taoloning huzurida 50 ming yilga barobar degan oyatlar bor bir kuni qiyomatda. 1000 yilga teng degan oyatlar bor. Birodarlar, bizning hayotimiz bitta pistani chaqib tashlab olganchalik muddatdan qisqaroq. Nuh alayhisalom qavmlar bo'ladi, rivoyatlarda keladi. 70 yil, 60 yil yashashadi desa, bir ayol eshitib biladi 1000 yillar yashagan. Agar o'sha 70 yil yashagan odamlardan birortasini ko'rsam, aytar edim, odamlar, sizlar 70 yil yashaysizlar ekan. Bitta sajdani o'tkazib olinglar shu umringlarda degan bo'lardim der ekan. 2 minora oralig'iga tushadi. Boshqa hadisda Damashqdagi oq minoralik masjidga tushadi degan rivoyatlar bor ekan. Ikki xil kiyimda bo'ladi, bo'yalgan kiyimda deydi. Kelib nima qiladi? Salbni sindiradi, krestni sindiradi. Nasroniy dinini botilligini e'lon qiladi. Xinzirni o'ldiradi, jizyani soladi va islomdan boshqa hamma dinlarni nasx qiladi. 40 yil turadi degan rivoyatlar bor islom. Va musulmonlar u kishi o'lganda va u kishi kelgan uning zamonida islomdan boshqa hamma dinlar yo'q bo'ladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Uni zamonida Alloh taolo Masih Dajjolni Isoni qo'li bilan halok qiladi va taqo amun. Uni zamonasida yer yuzida tamomiy omonat hukm suradi. Hattoki tuya sherning yonida turadi. Yo'lbarslar sigirlar bilan o'tloqda birga yuradi. Bo'rilar qo'ylar bilan turadi. Yosh bolalar ilonlar va chayonlarda o'ynaydi, bir ikkinchisiga ziyon bermaydi. Bu sahih hadis birodarlar. Alloh taolo xohlaganchalik muddat Iso alayhissalom yer yuzida turadi. Ba'zi rivoyatlarda 40 yil turadi deyilgan ekan. So'ngra vafot etadi. Iso alayhissalom vafot etgan emas. Vassalamu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ub'athu hayya. Menga tug'iladigan kunimda, vafot etadigan kunimda va tiriladigan kunimda salom bo'lsin dedi. U kishi vafot etadi, musulmonlar janozasini o'qiydi, musulmonlar qabrga qo'yadi. Alloh taolo qiyomatda so'raydi, "Ey Iso, sen aytdingmi, meni va onamni Allohni qo'yib menga sig'ininglar" deb. Parvardigoro, agar men bu so'zni aytgan bo'lsam, oyatni matnini o'qiyapman, mazmunini. Agar bu so'zni aytgan bo'lsam, sen bilar eding-u. Meni ichimda yotgan narsani bilasan, sen degan narsani men bilmayman. Men faqat sen buyurgan narsani, Allohga ibodat qilinglar degan so'zni aytganman xolos deydi. Guvohlik o'tadi Iso alayhissalom. Hali o'zi kelib hal qiladi ko'p narsalarni. O'sha kun Iso alayhissalomga ergashayotganlikda da'vo qilayotgan toifalar o'sha kunda pushaymon edi, birodarlar. Chunki hamma payg'ambarlar bitta dinda olib tushgan, bu islom dinidan tushgan. Va man ya'mal mithqala zarratin khayran yara deyapti Alloh. Zarra vazncha yaxshilik qilsanglar ham ko'rasizlar, zarra vazncha yomonlik qilsanglar ham javob berasizlar deyapti. Agar Isoga iymon keltirib qo'yib qutulib ketaversa, bu oyat qayerda qoladi, birodarlar? Allohga hamd sano bo'lsin, mana vaqtimiz ozgina kechib qoldik. Bugun mana payg'ambarlarning qissalarining nihoyat oxirgisini gaplashgan bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo mana shu eshitgan qissalarimizga dan bir xulosa olishlikka va amal qilishga yashashga nasib qilgan bo'lsin. Bu qissalardan olingan bir qancha xulosalar bor, bularda eng kattasi birodarlar, bu iymon degan ne'mat Alloh taolo faqat yaxshi ko'rgan bandasiga beradi. Ne'matlar ko'p. Ne'matlarni Alloh taolo bandalarda kim bo'lishidan qat'iy nazar ularga sochib qo'ygan bu ne'matlarni. Lekin iymon degan ne'mat faqat bizga bergan birodarlar. Bu qissadan oladigan xulosalarimiz taqvo birodarlar. Men qisqa gapiraman. Taqvo hamma muammolarni yechimi. Hamma qo'lingizga tikan kirib ketish chiqara olmayapsiz. Mana shundan boshlab, undan kattaroq bo'lgan muammolarni yechimi taqvo. Fattaqulloh va yuallimukumulloh deyapti Alloh. Taqvo qilinglar deyapti. Mendan qo'rqib yashanglar-da, hamma muammoni hal qilishni o'zim o'rgataman deyapti. Bu darsdan mana oldik, tavakkulni oldik. Tavakkul bu insonning xotirjam hayoti. Robbisiga suyangan, g'amini Allohga topshirgan, tavakkul qilgan bandani Alloh taolo har qanday mushkulni o'zining zimmasiga oladi. Bu darslardan sabrni oldik. Sabr Ayyub alayhisalom 18 yil sabr qildi, Alloh taolo berganidan 2 barobar ziyoda qilib bermadimi? Fa innama yattaqi va yasbir fa innalloha la yuzi'u ajral muhsinin dedi Alloh taolo Yusuf alayhisalom qissasida. Kim taqvo qilsa, sabr qilsa, bu bandani ajrini Alloh zoyi qiladi. Ikkita narsa, taqvo bilan sabrda bo'ling, ko'chada qolmaysiz deyapti Alloh taolo. Va shukr degan ne'matni qadriga yetish, shukr degan narsani xulosa qilib oldik. Agar biz shukr keltiradigan bo'lsak, va ista'adana robbukum la in shakartum la azidannakum Alloh marhamat qilgan. Mana payg'ambarlar qissasining nihoyasiga yetdik birodarlar. Bir Qur'onda ma'lum bir qismidan xabardor bo'ldik, ilm o'rgandik. Endi buni shukri nima bilan ado bo'ladi desa, shu yerda olingan xulosalarni hayotda tatbiq qilishlik bilan ado bo'ladi. Shunchalik eshitdik, o'rgandik. Agar shukrni ado qilib amal qilsak, Alloh bu ilmni ziyoda qilib beradi. Agar shunchaki eshitib qo'yib turib, hayotda bu narsani tatbiqini ko'rmaydigan bo'lsak, Alloh taolo va in vala in kafartum inna azabi lashadid. Agar kofir bo'lsanglar, shukrni ado qilmasanglar, meni azobim qattiq dedi. Alloh taolo bergan ne'matlariga shukr ado qiladiganlardan qilgan bo'lsin va eshitganlarimizga amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin. Innahu ala ma yasha qodir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.